Hozir qarshilik ko'rsatadi. Balkim olar, seyf qilar, hayron qoldirar hammani. Saralashda ikkita seyf ko'rgandik. Ruxsat. Sal qoldi. Qaytargandi-yu, faqat Yarimta gol bo'ldi. ikkinchi qavatda kurashishga. Hatto Niderlandiya o'ynayotgan bo'lsa ham ikkinchi qavatda urib oladi deb hisoblashyapti. Xo'sh, Bitta. mana shu Doston. Voy, yana Doston. Sherzod, shu yerdan. Yerlarda Doston. Shu yerdan. Yorqin kombinatsiya. Mozgovoy. Yaxshi imkoniyat. Igor, Igor, Igor! Bir gol. O'yindan urdik Niderlandiyaga. Yaxshi. Ana hujum va ana hujumchimiz. Igor epizodni topdi, bitta tegini. Zarba yo'llandi va Noto'g'ri tepdi deyapti. Ko'raylik buni ham bir. Endi ikkita penalti bilan Yutdilar endi. yutib ketishi mumkin Niderlandiya. Sakrab turdi, tepdimi bir qanaqadir. Yo'q. Hammasi joyida. Tayanch oyog'i ko'tarilib ketmadimi oxiri? Mana bu yerda hop.